zamonaviy ko'rinishdagi keng va ravon avtomobil yo'llari har bir mamlakat taraqqiyotida muhim o'rin tutadi. Bugungi kunda Navoiy viloyatida ham tor, notekis yo'llar keng va ravon ko'chalarga aylanmoqda. Avtomobil yo'llarini ta'mirlash, umumiy foydalanishdagi va ichki xo'jalik yo'llarini qurish, rekonstruksiya qilish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Xususan, mustaqilligimizning 33 yilligi arafasida Navbahor tumanidagi ko'prik va uzunligi 8 kilometr bo'lgan avtomobil yo'li foydalanishga topshirildi. Bunyodkorlik ishlari bugun Navoiy viloyatining barcha hududlarini birdek qamrab olgan. Ayniqsa mustaqillik bayramiga hamohang foydalanishga topshirilayotgan turli ijtimoiy soha obyektlari aholi uchun munosib bayram tuhfasi bo'lmoqda. Navbahor va Navoiy shahrini bog'lovchi mana bu ko'prik uzoq yillar ta'mir talab ahvolda edi. Uzunligi 85 metrni tashkil etuvchi ushbu inshoot A379 avtomobil yo'lining 2.4 kilometrida joylashgan bo'lib, olib borilgan qurilish va ta'mirlash ishlaridan so'ng mana shunday qiyofaga kirdi. Shuningdek, tumanning Paxtakor, Yangi yo'l, Qorovultepa, O'zbekiston, Qalqonota, Mirzo Ulug'bek hallardan o'tuvchi uzunligi 8 kilometr bo'lgan 4B57 Qizilqum halqa yo'lida ham katta hajmdagi qurilish va ta'mirlash ishlari olib borildi. 8 milliard so'm mablag' ajratilib, bitta ko'prigimiz qayta qurildi, rekonstruksiya qilindi. Bundan tashqari, davlat ahamiyatiga ega 4R57 avtomobil yo'lining 0-8 kilometr oralig'i qayta qurildi, rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. Bunda 123 milliard so'm mablag' ajratildi. 2 tasmali yo'limiz 4 tasmaliga o'zgartirildi. 8 kilometr piyodalar yo'lagi, veloyo'l qurildi. 278ta tungi yoritish chiroqlari o'rnatildi. Darhaqiqat, yo'llar ellarni ellarga, manzillarni manzillarga tutashtiruvchi muhim vositadir. Davlatimiz tomonidan yo'l qurilishi sohasiga qaratilayotgan jiddiy e'tibor hududlarni obodonlashtirish, yo'lovchi va haydovchilarga birdek qulaylik yaratish, odamlarning mushkuli oson, turmush darajasi esa yanada farovon bo'lishiga xizmat qiladi.